jabrlanuvchi şu an Hakusandori. U Kasuga stansiyasidan chiqib, Tokyo universitetiga yo'l oldi. Jabrlanuvchining bo'ynida tishlash izlari bor. Uni tanasidagi barcha qon chiqib bo'lgan. Mamma, menga mancha kerak emas. Dalillarsiz men seni ortingdan tushmasdim. Uni birinchi jinoyatchi deb o'ylaysanmi? Aytish qiyin. Qachongacha bu iblis qotilliklari davom etadi? Men sezib turibman, agar sani yigiting paydo bo'lsa, men o'zimga kelolmasligim mumkin. Kimdir meni kuzatayotgandek. Shuna qilib agar u buni yashirishga harakat qilgan ekan, sen o'zingni ayblamasliging kerak. Xo'sh, men murojaat qilmoqchi bo'lgan bir nechta kompaniyalar bor. Menimcha nimadir noto'g'ri. Yo'q, men yaxshiman. Nima, erkaklarning qoni senga yordam bermaydimi? Sukasa. Savozaki guruhi takrorlayman. Men bitta hujumchi va bitta shifokor bilan birgaman. Nishonni qo'lga olish yo'lida turibmiz. Axir men hammani himoya qila olmayman, shunaqa emasmi? Devil's Line. İblis çizgisi.